dedim safarlarda bo'laman. Mana bugun hostaldan qochib kelib, ertalab yana uchib ketishim kerak. Buni ko'rgan ekanman, ancha bo'ldi ko'rmaganimga. Shu uchun boshqotlarga yozdiraman, qalam, qalam olib, buni ko'rgan balamiz. Qani endi? Mahmudova. Mahmudova. Assalomu alaykum. Germaniyaga o'qishga yuborilib, qaytgan chiqatog'on qilingan talabalar qismati avtomobil tuzumlardan qanday o'xtiragan? Batafsil bugun markaziy studiyada. Ertalabdan prezidentni ko'rib, o'sha saymani yuragim bo'lmoq qildi, deb bo'lmadim. Yomon xabarlar bilan boshladim. Yaxshimisiz? Tuzumsiz? Mana bu Muhabbat Mahmudovna. Voy, pulli rasmni. Yaxshi, hamma ko'rsin. Men Tailanddaman, Tailandga telefon qildilar. Tuzumsan, filladan yiqilib tushmadingmi? Yaxshimisan? Keldim. Yaxshimisan? Tuzumsiz? Keling. Loyalni onda qo'yotgan ishlaringdan hammalarni omad tilab kelsin. Hammalar o'ylamagan bo'lsa, yaxshi joylardan xudo qilib hammalarga yaxshi kelinlik kelsin. Hamisha sog' salomat bo'linglar. O'ylagan niyatingizga yetinglar. Shunga ham shukr, bolamni ko'rdim, rahmat sizlarga dedim. Televizorga qarab. Ha, chiqdimmi? Chiqding. Ha, ko'rdim. Sen yutding. Ha. Ko'prog'im sen topding. Ani qiz uncha topa olmadi. Yam topdi-yu, topdim. Ha. Yaxshiman, yuraman. Oper qanaqa? Yaxshi. Xudo xolisa, oyi, mana Instagram uchun jam oshxonasida xudo xolisa oyim bilan taom tayyorlaymiz. Xudo xolisa oshxonangiz bo'lsa. Ha? Vada beraman. Yo, vada beraman, xudo xolisa oshxonada ko'rishamiz. Vadalarimdan YouTube-ga ham vadangizni olib oldim, Instagram-ga ham vadangizni olib oldim. Nimani? Vadangizni, vada berdingiz. Chiroyli bo'lib, bu narsa tayyorlab berasizmi? Billa tayyor. Siz aytib turasizmi, men tayyorlayman. Xudo xolisa. Mana bugungi kunimizni o'tkazdik. Kayfiyatim juda ham yaxshi. Hozir endi yo'lga otlanamiz. Tailanddan kelib, hozir yana aeroportga chiqib Siongaga uchib ketamiz. Hammangizni juda ham yaxshi ko'raman. Sog' va salomat bo'linglar. Agar videolarimiz sizga manzur bo'lsa, like, qo'ng'iroqchani, albatta kommentariyada o'zingizdan fikrlaringizni boringlarcha o'zgartirmasdan qandoq bo'lsa shundayligicha qabul qilib yashab olgan Jam Bobojon.